Hey, salom do'stlar. Qalaysizlar? Sizlar bilan Ozod Zona. Bo'lmasam bugungi videomiz juda ham qiziqarli bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Bu juda ham qiziq. Sizlar Minecraft haqida top 80 ta emas, top 8 ta sirni o'rganib olasizlar. Bu albatta sizlar uchun ham, men uchun ham foydali bo'ladi. Videoga like va obunachilarni bosib qo'yinglar. Bo'lmasam ketdi. Bu zo'r portal. Bitta yoqsalar portal bo'ladi demayman, albatta bu hazil. Boshqa Minecraftni sirini o'rgataman. Sizlar bilmaydigan, biladiganlaring bo'lsa, kommentariy yozib ketinglar. Bo'lmasam bizga kerak bo'ladi. Bilmaydigan, biladiganlaring bo'lsa, kommentariy yozib ketinglar. Bo'lmasam bizga kerak bo'ladi. Qani, mana bu o'tma bir bola nima ekan? Campfire kerak bizga. Undan keyin somon kerak. Somonjon, qaydasan? Вот. Mana somon. Qaranglar-da. Mana bu campfire, to'g'rimi? Bu tutunini ko'ryapsizlarmi? Sizlarga bu yo'l ko'rsatadi-da. Uylarni yo'qotib qo'ysalaring, tutun chiqadi. Agar buni bittaga ulab turib, любой joyga-da, xullas, bitta qo'yib turib, buni ustiga bitta qo'ysalaring, mana chiqayotgan tutuni boru, balandga chiqadi-da, ana uzoqdan ham topib olaverasizlar. Ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapsizlarmi? Tutunni ko'ryapsizlarmi? Tagiga somon qo'ysalaring, balandga chiqadi-da bu. O tagiga somon qo'yilmagan g'irt nima desa bo'ladi? Zo'r-da bu. O'shanga sindirib tashlaymiz. Xullas, mana qaranglar, raketa-da bu, raketa. Bo'lmasam Minecraftni ikkinchi siriga o'tamiz. Let's go! Minecraftning top ikkinchi siri. Bo'lmasam bu sir juda ham zo'r. Agar hardcore'da o'ynasanglar kerak bo'lmaydi. Agar выживаниеda o'ynasanglar, выживание, survivalda o'ynasanglar, xullas bu kerak bo'ladi Netherda. Netherda yotoqni qo'ysalaring portlab ketadi, to'g'rimi? Mana portalni qurganimiz bejizga emas-da, bejizga emas. Kerak bo'ladi. Xullas o'tdik. Xullas mana Netherga ham o'tib oldik. Hozir sizlarga eksponatni yoz sinovdan o'tkazib beraman. Qora, qizilidan olaylik Nether. Hop, buni olamiz. Undan keyin bizga kerak. Mana kumush mana kerak. Xullas. Bu yotoqni bu yerga qo'yib uxlayman desanglar portlab ketadi, to'g'rimi? Mononi ayda qilsanglar portlab ketadi. Shuning uchun bu Netherda yotog'i deb hisoblayveringlar. Mana ustiga taq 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 etib qo'yasizlar. Portlamaydi. Ko'rdinglarmi? Mana respawn point set chiqdi u burchakda. Hozir ko'rsalaring mana shu yotoqni O'zbekiston tarafda ko'rsalaring respawn set chiqadi. Bu yerda mono respawn set chiqadi. Xullas, hozir sizlarga o'lib ham ko'rsatib beraman. Mana survivalga o'tib oldik. O'lib qolsanglar narigi dunyoga o'tib ketasizlar, lekin bu yerga o'tmaysizlar. Mana shu yerda qolib ketasizlar. Qara, o'rganinglar. O'tish. O'lmadimi? Kalla. Mazax cho'milib chiqdim. Ana, ko'rdilaringmi? Ko'rdilaringmi? Faqat non to'ldirib turish kerak. Har bitta tug'ilganlaringda kamayib borib, oxirida yo'qib bo'lsa keyin spam bo'la olmaysizlar bu yerda. Xullas, zo'r fakt ekan, men o'zimga ham qo'l keladi. Xullas, Minecraftning endi top 3 siri. Menga aytinglar-chi, qani. Buni qo'limdagi narsaga kim bir marta bo'lsa ham qiziqib ko'rgan, ha? Bu gazga o'xshaydi, to'g'rimi? Gazning bolachasini o'ligi. Naborot, kattasini o'ligi. Xullas, Netherga borib turib, bitta o'ldirsalaring, tagida shunaqa paydo bo'lib qoladi. Uni olasizlarda, O'zbekistonga olib kelasizlar. Qayerga olib kelsalaring ham, mana shu yerga olib kelsalaring bo'ldi. Xullas, yerga olib kelasizlar, hozir men ko'rsatib beraman. Shu bitta blokni o'rtada qoldirib ketasizlar. Bunday. Hop, bitta, ikkita, uchta, to'rtta qo'yib turib, buni o'rtasiga suv qo'yasizlar. Buni o'rtasiga suv qo'yasizlarda, buni ham o'rtasiga bitta qo'yib qo'ysalaring, bu o'zi O'zbekistonda spam bo'lishni boshlaydi. Mana ko'ryapsizlar, mana tirilyapti bu. Tiriladi suvga qo'yib qo'ysalar. Tirjayib turgani tiriladi. Hozir tirilsin deb men ko'rsataman. Xullas, vaqtga qo'yib qo'ydim. Tirilib katta ham bo'lib ketibdi. Tirilganini ko'rolmay qolibmiz. Xullas, tiriladi shunaqa, mana tirjayib turadi, hozir ko'rsataman. Mana ko'ryapsizlarmi, tirjayib turibdi. Ey, jo'jakara. Menga qara. Xullas, tirildi mana jiji bola. Endi Minecraftni top 4-siriga o'tamiz. Ketdik. Kompas. Bu ko'pincha yo'llarni topish, xullas, ishlatmaydiganlar ham bor. Men ko'pincha ishlataman, lekin bu kompas juda ham kerakli narsa. Hali koordinata, koordinata qilib o'tirmaysizlarda, bitta belgilab qo'yasizlar. Xullas, kompas o'z yo'llarini ko'rsatib, любой qo'ygan joylaringni topib beradi, xullas. Mana bu ledestonni olasizlar. Buni temirdan ham yasasanglar bo'ladi o'zlaring. Xullas, bitta qo'yasizlar buni. Ustiga bitta bossang, mana sehrlangan kompas chiqib qoladi. Bu sehrlangan bilan ko'ryapsizlarmi? Mana shuni ko'rsatyapti. Mana ko'ryapsizlarmi? Ey! Mana shu turgan joyini ko'rsatyapti. Mana shuni uylaringga qo'yib qo'ysalaring ham mana uzoqdan uyim qani, uyim qani deb yurganlaringda mana shu kompasga qarab, mana kompasim bor ekan deb tekis kelasizlar. Mana uylaringni topib beradi. Ko'rlaring, u ham udarsi. Buni uncha-muncha odam bilmaydi. Xullas, Minecraftni top 6-sirigami, 5-sirigami o'tdik. Boshqa vaqtda basharalisi. Buni ham ko'pchilik keraksiz deb hisoblaydi. Bu aslida juda ham kerakli. Endermenlarni bilasizlarmi? Uni endermenlarni. Hozir ko'rsataman. Endermenni bitta chiqarasizlar, ko'ziga qarasizlar, dang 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 deb o'ldirib qo'yadi, to'g'rimi? O'ldirib qo'yadi. Uni oshqovoqchani bitta kiyib olasizlar. Lekin xullas bitta kiyasizlar mana. O basharani ko'ryapsizlar, mana ko'rishdi. Mana shuni Endermenni qayerga qarasalaring ham, Endermen pisib turaveradi. Hozir ko'rsatib beramanmi? Mana Endermen. Enderjon. Qanisan? Ketma uzoqlarga. Xo'p, portlama. Ko'rasizlarmi? Xullas, xullas qaraverasizlar, qo'rqadi ham bu. Bunday qarab qo'ysalar ham qo'rqadi. Meni ko'zimga qarashga qo'rqyapti. Meni ko'zimga qarashga qo'rqyapti. Xullas, bu ham zo'r fakt. Xullas, keyingi faktga o'tamiz. Bu maxluqni qanaqaligini kim biladi? Men bilaman. Bu maxluq qaramay turganlaringda hujumga o'tadi. Shu bitta ko'ziga qarab qo'ysalaring indamaydi. Hop, bitta orqaga qarayman, dangillatadi. Survivalga o'tib olayindir. Yo, naborotda shekilli, naborot. Qarab tursalaring qotib qoladi. Indamaydi. Beozor kuchukcha. Qarab turinglar. Bitta orqaga qarayman, hujum qiladi. Dang. Ana, ana. Ko'rdilaringmi? Ey bolaqaylar, bunga like bosmaymiz. Ha? Like bos. Obuna ham bo'l. Zo'r bo'ladi o'shanda. Xullas-chi, sizlarga aytib bo'ldim. Xullas, video tugadi. Videoni oxirigacha ko'rganlarga ming rahmat, ming rahmat. Ota-onalaringni hajlarga olib boringlar, baxtini ko'ringlar, baxtlarini ko'ringlar xullas. Ular zo'r bola bo'linglar. Omad. Obuna bo'lganlarga ham eshakdek rahmat. Xayr hammalaringga. Sizlar bilan Ozod Zone bo'ldi. Goodbye. Ko'rganda ko'rishguncha.